O'rta Osiyo ko'pkari qirollardan Qudratxo'ja polvon Guliston Bunyodboy akamizning rekordi bilan chopmang takalmashadana polvonni zo'ri. Qudratxo'ja polvon omon bo'lsin, sog' bo'lsin. 70 yoshga yaqinlayotgan O'rta Osiyo ko'pkari qiroli, polvonlarning ustozi Qudratxo'ja polvonga qarsak bormi? Qarsaklar! Tabrik xo'jaga. Guliston Bunyodboy akamizning rekord nomlari bilan, Guliston Bunyod akamizning rekord nomlari bilan takalmashadi. Omon bo'lsin, sog' bo'lsin. Yuqori marramizga Guliston Bunyodboy akamizning rekord nomlari bilan reklama qilishga Said polvon. Keling, takani o'zi tashlab bering. Said polvonga beringlar takani. Maydonga tushadi, undan ko'rib eshittiraman.